Assalomu alaykum dasturchilar. Bugungi darsimizda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam QThread deb nomlanadi. Qani bo'lmasa create new project qilib boshladik. Console applicationda ko'rsataman bugun. Inshaalloh. Next. Test 6. Finish qilamiz. Console application. Bu uchun bizga bitta threadni kontrol qiladigan klassimiz va o'zimizda xohlaydigan threadimiz bo'ladi. Bu uchun birinchi navbatga biz kiramiz, u knopkani bosib, add ga kirib, qt'ga kirib, biz bu yoqqa thread control degan klass yaratib olamiz. Tayyorlab olamiz ya'ni. Bu threadni kontrol qilish uchun xolos. QObject olib yaratdik. Endi bizga yana bitta klass kerak bo'ladi, bu thread bo'ladi. Agar C# da bilsangiz, faqat threadimiz C# da aksariyat thread, ya'ni metodlar bilan birga ishlaydi. Bu yerda klass qilib yaratib olishingiz kerak. Test thread deymiz. Endi bu base klassga QThread deymiz. Finish. Bizga nima tug'dirmaslik uchun, bizga boshqa constructor hech narsa kiramasligi uchun default constructor yaratib qo'yaylik bizga, чтобы kelajakka bir narsa talab qilmaslik uchun. Bu yerga ham va bu yerga ham q yaratib qo'yamiz. Xo'sh, biz birinchi navbatda threadimizni yaratib olamiz. Protect qilingan threadni o'zini run nimasi bor, metodi bor. Shu metod orqali metodini biza nima qila olishimiz kerak. Override qilib olamiz uni. Override qilib olamiz uni. Override qilganda bizga run metodimizni yaratib olamiz. Hozir test thread kirib run test thread run qilib yaratib olamizda. Bu yerga biz prosta cycle berib qo'yamiz. Bu misol uchun katta qiymat qanaqa ishlashini ko'rishimiz uchun. Xo'sh, shuni shunaqa qo'yib qo'yaylik. Mana bu yerga biz threadimiz tugaydi. Mana bu yoqqa biz threadimizni tugaganini bilish uchun ya'ni event deylik. Tayyorlaymiz. Ya'ni threadimiz tugagandan birdaniga xabar beradi. Bizga endi xabar berayotgan vaqtiga, misol uchun user nimani xohlaydi, dasturchi bitta thread taskni bajarib bo'ldi, endi bizga qiymatini yuborish kerak. Nima ish qildi? O'sha qiymatni yuborish uchun biz misol uchun signalchi xohlagan ma'lumotimizni yozishimiz mumkin. Ya'ni xohlagan qiymat qaytaradigan narsa yozishimiz mumkin. Bizga birinchi navbatda hozir prosta o'zimizni threadimizni qaytarib olsin. Bo'ldi mana. Endi ya'ni mana bu sikl tugagandan mana bu holatga biz mana signalimizni bitta emit qila olamiz. Signal thread finish deymizda, tugagandan keyin o'zimizni mana this deb o'zimizni shu klassimizni berib yuboramiz. Xo'sh, threadimiz tayyor bo'ldi. Endi bu threadimiz tayyor bo'lgandan keyin biz bu yerga bitta metod tayyorlab olamiz. Start deb. Bu ya'ni control klassimizni uchun outside nimaga main function ga boshqa bir klasslargacha foydalanmoqchi bo'lsak, bitta public start yaratib olamiz. Shu yerda hamma ishlar bajariladi. Mana startdan bajarib oldi. Endi biz bu yerga main klassga birinchi navbatga
da include deb o'zimizda thread control'imizni chaqirib olamiz. Bu yerga thread control chaqirib olamizda. Thread deb thread start bo'ladi. Hozir obyekt yaratmadik. Hozir hammasi okey. Agarda biz mana bu yerga hozir mana bu defaultini olib tashlasak, ko'rib turasizlar, mana bu yoqqa hozir mana xatolik beradi. Chunki bizga qiymat so'raydi konstruktorimiz. Nollasini ko'raylik. Mana konstruktorimiz hammasi okey bo'ldi. Demak, mainga keladi. Yana QThread controlga start qiladi. Endi start qilgan vaqtimizda bizga boyagi o'zimizda klassimizni, ya'ni test threadimizni ishlatishimiz kerak biza. Belgilama qilamiz. Test threadimiz. Endi threadimiz tugagandan keyin bizga ma'lumot qabul qilishimiz kerak. Ma'lumot qabul qilishimiz uchun bizga slot kerak. Slot deymizda o'rniga biza hozir test thread deymizda mana slotimiz tayyor bo'ldi. Start bo'lgandan keyin endi xo'sh, mana mouse tayyor bo'ldi. Bizga program started success bo'ldi. Source file ga, misol uchun source file ichiga biz mana include qilsak, bu yerga agar o'zimiz source file birinchi foydalanmaganimiz uchun hozir bunga xatolik beradi-da. Qo'ysak buni xatolik beradi, ya'ni topolmagani uchun. Shuning uchun biz class qilib chaqirib qo'yamiz xolos bu yerga. Hozir buni o'zini biz header file ichiga qilsak, o'zi olam guliston, ya'ni ishlarimiz bitadi. Prosta hozir birdan yozib qo'ydim. Xo'sh, bunga qaytsak, slotimiz nima qiladi endi? Slotimiz nega biz debug chaqirib qo'yaylik. Include deymizda q debug q debug deymizda mana bu yerga q debugimiz finish deymizda threadimizda object name deymiz. Endi bilsangizlar, C# bilan C++da eng katta farqli taraflardan bittasi C#da garbage collection qo'llangan. Ya'ni siz obyekt yaratgan obyektingizni o'chirmasangiz, avtomatik garbage collection o'chirib ketaveradi uni. Ya'ni memoriga hech qanday zarar yetmaydi. C++ga manual, ya'ni qo'l bilan o'chirib turishingiz kerak. Shuning uchun biz kirib kelayotgan obyektimizda biz o'chiramiz va 0 ga tenglaymiz. Mana hammasi okey bo'ldi. Memoryga hech narsa bo'lmaydi. Joy olmaydi endi. Birinchi obyektimiz mana. Endi start qilamiz. Biz start nima qilamiz? Xo'sh, test threadimizni birinchi threadimiz test threadimizda bu birinchisi. Threadimizda set object name ko'rib hammasi, ya'ni encapsulation, ya'ni hammasi nima? Polymorphism, ya'ni hammasi bu QThread ga meros bo'lib o'tgani uchun QThread QObject o'tgan. Shuning uchun bu QObject ichida chaqiryapti. Ko'rib turibsizlar, object ichida chaqiryapti. Okey, bu yerga nima deb nomlaymiz? Thread 1 deymiz. Bu nimamizda, obyektimizda. Iloji bo'lsa QThread qilgan vaqtlaringizga connectionni startdan oldin qilishlaringizni maslahat beraman. Connection deymizda thread 1 ga
bir signalga nima qilamiz endi? Bu safar tushuntirganimdek, test thread deymizda biza yaratgan signalimiz bor. Signal of finish bo'ladi. Endi bu hozir foydalanayotgan thread control ichidagi slot bilan bog'lab qo'yamiz. Thread control slot. Okay, endi threadimizda start qilsak bo'ladi. Bu birinchi threadimiz. Keyin ikkita thread qilamiz tushunarli bo'lish uchun qanaqa ishlashini. Bu ikkinchisi bu. Buni ham 2 mana birinchi va ikkinchisi nom beramiz. Connection bilan mana bu slotni bog'lab qo'ydik, ya'ni eventga tugagani bilan bizga xabar beradi. Bu. Ya'ni thread maqsadlarini bilasizlar. Thread ya'ni bir nima qiladi? Parallel task olib boradi. Bir vaqtda o'ziga bir xil zadaniya bajaradi. Keyingi safarlar yana bir boshqa usullarni ko'rsataman. Threadda qanaqa bajarishlarini. Xo'sh, endi biz bitta buni rebuild qilib olamiz. Success bo'ldi. Hozir qani natijani ko'raylik qani. Mana. Bir vaqt o'ziga ikkalasi ham tugadi. Bir vaqt o'ziga. Endi biz ham bu yoqqa connection har xil connection qilishimiz mumkin. Misol uchun hozir biz bu yerga o'zimiz tayyorlagan signalni foydalandik, lekin biz test threadimizda o'zi queue threadga meros qilib berganimizdan keyin uni ichidagi queue thread ichidagi signalni foydalanishimiz mumkin. Qanaqa qilib? Buni foydalanishimiz uchun bitta отдельно slot yaratib olishimiz kerak. Slot finish bir deb qo'yaylik. Bir deymizda control deb slot finish bir deymiz. Bunga hech qanday parametr bermaymiz. Chunki queue thread ichidagi finish nimasi sloti hech qanday narsa qabul qilmaydi. Hozir masalan ko'rsataman buni ham. Test deymizda buni ichiga finish deymiz. Ko'rib turibsizlar, mana finish degan. Bu queue thread ichidan oladi. Ichiga kirib ko'rsangizlar mana bu slot signal bo'lib kelyapti buni ichiga. O'zi asliga mana bu yerga misol uchun queue thread yozsangizlar, mana bu hamma narsa chiqib keladi. Slot qanaqa, signal qanaqa. Mana biz hozir mana bu metodni foydalandik. Finish signalni foydalandik mana. Endi bu yerga biz birini foydalanamiz. Bu yerga xuddi shu narsani qilamiz. Bunga foydalanamizda, lekin bu yerga biz ikkini foydalanamiz va birni foydalanamiz. Xo'sh, endi parametr olmayapti, lekin biz kirib kelayotgan natijani qaysi thread jo'natib, qaysi thread tugaganligini bilmoqchi bo'lsak, biz nima qilamiz? Test thread deymizda, mana bu yerga test thread deb konvertatsiya qilamiz. Ya'ni sender bizga kim jo'natyapti? Thread jo'natyapti. Mana sender deymiz. Versiya tugadi. Qolgan narsasi mana buni shu kopiya qilib olamizda. Kopiya qilib olib yoki mana shu funksionni o'zidan foydalanib qo'yishimiz ham mumkin shu yerda o'ziga. Misol uchun slot thread finish deb misol uchun berib qo'ysak, уже birdaniga bu ham funksiyani kirib tugatib oladi. Qani buni ishlatib ko'ramiz. 2 1 hammasi okey. Mana xo'sh, hammasi success bo'ldi. Qani bunga kirib ko'rsak, mana bu ham xuddi shunaqa. Ikkalasi bir xil vaqtga tugadi. Hozir endi misol uchun sizlar bunga e'tibor bermanglar. Thread 2 birinchi, ikkinchi chiqib qolgan ekan, bunga emas. Prosta ikkalasi bir vaqtda tugagan, prosta signal slotlar sabab shuna holat kelib qoldi. Bu bo'ldi bizga.
endi biza agarda threadimiz bitta taskni tugatgandan keyin bizga hech narsa yuborish kerak emas. Bizga kerak emas. U thread ishini bajarib bo'ldi. Natijasini o'shaga qildida, qanaqadir faylga jo'natib, fayl saqladi, bir narsa qildi. No, taskni tugatdi. Hammasi success bo'ldi. Bizga hech narsa kerak emas. Shu uchun biz threadimizni o'chirishimiz kerak. Threadimizni o'chirishimiz uchun nima qilamiz? Endi mana bu yerga ko'rib turibsiz, jo'natdi, keyin biz o'chirdik. Endi bu holatga biz nima qilamiz? Boshqacha connection qilsak ham bo'ladi buni. Okay, deb kiramizda thread finishni oladi. Undan keyin bizga mana bu yerga thread 1 ni oladi va mana bu yerga bizga QObject deb bunaqa delete layer degan narsasi bor. Ya'ni bu ham slot. Kirib ko'rsaydi, mana bunaqa slot turibdi. Ya'ni o'zi avtomatik delete qilaveradi bu narsa. Olamiz. Mana 2 ekradi. O'zi QDelete qilaveradi mana. Hozir konsol o'yinamizga hech qanaqa narsa chiqmaydi, lekin delete bo'ladi. Mana. Xullas kalom, mana sizlarga hozir 3 ta narsani ko'rsatdim. Endi bizga birinchisini ishlab turaylik hozircha. Endi men sizlarga hozir tushuntirmoqchi bo'lgan narsam kichkinagina narsacha bu ham. Nimani ko'rsatmoqchiman? Ya'ni QMutext degan narsa bor. Hozir bilsangizlar, taskni bir vaqtda o'zi bajaryapmiz, lekin biz bir vaqtda o'zi bajarmas kerakda. Birinchi threadimiz birinchi taskni bajarib, ikkinchi threadimiz mana bu yerdagi birinchisi tugatish kerak, keyin ikkinchisi boshlash kerak va uchinchisi va hokazo. Xuddi mana shunaqa stilga etapma-etap bajarish kerak. Bu uchun biz nima qilamiz? Mana bu yoqqa QAssistance ga kirsanglar, mana bu yoqqa QMutext degan narsa bor. QMutext degan narsa, o'sha haqida hamma ma'lumotlar bor. Qanaqa foydalanish, qanaqa lock, unlock qilishlari hamma haqida ma'lumotlar bor. Xo'sh, mana bu yoqqa ko'rsangizlar, mana bu yoqqa qanaqa foydalanish haqida ma'lumot berib qo'yibdi. Xo'sh, biz ham kiramiz bu yerga. Oldin QMutext include qila olamiz biz. Include QMutext demizda. QMutext demizda. QMutext lock vaqtiga, ya'ni boshqa threadda qo'ymay turadi. Tugagandan keyin unlock qiladi. Unlock bo'lgandan keyin ikkinchi thread keyin kiradi bu yerga. Keyin kirib natijani davom ettiradi. Mana hozir ko'rib turibsizlar, lock unlock qiladi. Endi hozirgi holatimizda birinchi threadimiz tugaydi, keyin ikkinchi threadimiz boshlanadi. Qaysi bir threadimiz birinchi start bo'lgan bo'lsa, o'sha boshlanadi. Qani test qilib ko'raylik, qani tekshirib ko'raylik, qani test. Ko'rdingizlarmi? 1-2 signal finish task qilamiz. Yana bitta beramiz. Clean qilamiz. 1 2 va build qilamiz. Qanaqa darajada boshlaymiz? Ko'rdingizlar, birin-ketin bajaryapti. Birinchi bir tugadi, ikkinchisi tugadi. Buni olib qo'yib, buni ko'ramizda, endi buni ham clean qilib building qilamiz bitta. Success. Mana ko'rib turibsizlar, QMutext qanaqa ish bajarishini. Mana birinchi threadimiz tugadi, keyin birinchi start bo'ldi, shuning uchun birinchi start tugadi. Shunga o'xshagan narsalar. Hozir men bir narsa aytib o'tmoqchiman. O'tgan safar aytgan bo'ldim. Mana bu QObject nimaga foydalanyapti? Agar biz QObject foydalanmasak, hozir shu yerga buni misol uchun komment qilib qo'ydik.
xatolik beradi qthreadimiz ichiga. Chunki biz signal foydalanyapmiz. Signal. Ya'ni buni foydalanishimizning maqsadi, ya'ni kompilerga aytadiki, bu class signal slot foydalanyapti deydi. Ya'ni comment degan narsaga o'xshagan narsa qilib qo'yadi, belgilab qo'yadi, shtobi error bermasligi uchun. Hozir mana ko'rib turibsiz signal. Hozir men buni signal slotda comment qilib, bularda ham comment qilsam xatolik bermaydi. Xatolik bermaydi. Mana misol uchun buni comment qilaman. Buni ham comment qilaman. Mana bu yerdagilarni comment qilishim kerak, chunki bu ham xatolik beradi, chunki signal yo'q-da. Bularni ham comment qilib, bu yerda ham comment qilib, bitta rebuild qilsam, bu queue object yo'q bo'lsa ham ishlayveradi. Mana hammasi ko'rib turibsiz, build success bo'ldi. Lekin bizga endi signal slot kerak bo'lganligi uchun bizga bu narsa kerak. Shu buni commentdan olib qo'yamiz. Mana. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam shu haqida ichida. Umid qilamanki, foydali bo'ladi. Umid qilaman sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.